xalq manfaatlariga xizmat qilish, fuqarolarning qonuniy huquqlarini ta'minlash, jinoyatchilikka qarshi murosasiz kurashish, huquqbuzarliklarni oldini olish va jamoat tartibini saqlash ichki ishlar organlari safida xizmat olib borayotgan har bir xodimning oliy maqsadi hisoblanadi. Olot tumani Navro'z mahalla fuqarolar yig'ini profilaktika inspektori Zohid Ro'ziyev ham xuddi shu vazifalarni bajarishni o'z burchi deb biladi. Ichki ishlar xodimi bo'lishimga asosiy sabab aslida dadam ham shu sohada ishlab, samarali ishlab, ancha uzoq yillar faoliyat ko'rsatib, hozirgi nafaqada shu kishiga yoshligimdan ustoz desam ham bo'ladi, ko'rib, o'rganib, eshitib kelganman. Shu kasbni egallash, shu kasbdan davom qildirish niyatim bo'lgan. Shu sababdan ancha yillar harakat qilib, o'qib, izlanib shu sohaga kirib, mana hozir mahallada, tumanda shu nimada xizmatimni olib boryapman. Ertalab uyg'onganimizda baribir bizni ishda, ko'chada fuqarolar kutayotganligi, ularga qaysi bir ma'noda bir yuridik yordam, bir yechilmagan muammolar, masalalar bo'lishi mumkin. Ular o'shani o'ylab, o'shalarni his qilib, o'shalarga bir yordam istaysin, o'shalarni muammoyi masalalar hal bo'lishini, ularning tinchligini, tinch-totuv bo'lishini hisobga olib, ertalabdan ishga otlanamiz va xizmatimizni boshlaymiz ertalabdan. Navro'z mahalla fuqarolari yig'inida 1944 ta aholi istiqomat qiladi. Mahallada yil boshidan hozirgi kunga qadar jinoyat sodir bo'lmaganligi sababli yashil hudud sifatida saqlanib turibdi. Mahallamiz tuman markazi hisoblanadi. Tuman markazida 6 ta mahalla bo'lib, Navro'z mahallamiz shu mahallaning bittasi hisoblanadi. Tuman markazidagi eng gavjum korxona tashkilotlar, tuman markazidagi mavjud bir dona dehqon bozorimiz bor. U ham hammasi shu mahallada joylashgan. Shu sababdan ozgina kriminalgan vaziyati og'ir mahalla hisoblanadi. Gavjum bo'lganlik sababi. Lekin hozir kunda hokim yordamchisi, mahalla raisi, faol ayolimiz, yoshlar yetakchisi va hozirgi 27 sonli qaror bilan bizga biriktirilgan hamkor tashkilotlar bilan birgalikda sa'y harakatlarimiz natijasida mahallada 2022 yil davomida bironta jinoyat sodir qilishga yo'l qo'yilmadi. Bu ko'rsatkichga erishimizdan sabab mahalla hududida, tuman markazida kameralashtirish tizimi bo'lib o'tdi. Tumandagi hamma gavjum joylarga jinoyat sodir qilinishi mumkin bo'lgan og'ir hududlarga kameralar o'rnatildi va bu tuman markaziga integratsiya qilinib, doimiy ravishda bu holatlar, bu nuqtalar kuzatib boriladi va u yerda bo'ladigan har qanday holat tezkorlik bilan bartaraf qilinadi va oldini olish choralari ko'riladi. Shu sababdan mahalla hududida jinoyatchilik kamayishiga erishildi. Bugun davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilayotgan huquqbuzarlik va jinoyatchilikni mahallabay, fuqarobay tizimi va xavfsiz hovli tamoyili asosida jilovlash, aholi bandligini ta'minlash, doimiy daromad manbayini yaratish orqali kambag'allikni qisqartirish borasida mahallalardagi profilaktika inspektorlariga ham qator vazifalar yuklatilgan. Navro'z mahallasidagi mahalla raisi, profilaktika inspektori, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli va yoshlar yetakchilarining hamkorligidagi faoliyati ham yo'lga qo'yilgan. 27 sonli qaror bilan bizga hamkor tashkilotlar aniq qilib funksiya vazifalar belgilab qo'yilib, bizadagi ancha bajarishimiz qiyin bo'layotgan holatlar boshqa korxona tashkilotlariga ham taqsimlandi. Barcha korxonalar hamkorlikda ish tashkil qilganmiz va ular o'z funksiyasini bajaryapti va bizga ham o'zimizni ishimizni alohida bajarish imkoniyati bo'lganligi uchun ishlar samarali bajarilib, mahalla hududida jinoyatchilik kamayishiga. Hozirgi kunda jinoyatchilik toifalari 3 ga bo'lingan: qizil, yashil, sariq hududlarga ajratilgan. Bizning mahalla Navro'z mahallamiz yashil hudud sifatida saqlanib qoldi. Ichki ishlar organlari xodimlari vaqti kelsa o'z hayoti va sog'ligini xatarga qo'yib, el tinchligini ta'minlash, barqarorligini saqlash yo'lida fidoilik bilan xizmat qiladi. Olot tumani Navro'z mahalla fuqarolari yig'ini profilaktika inspektori Zohid Ro'ziyev bilan suhbatda biz uning ham oliy maqsadi xalqimizning ishonchini oqlash ekanligiga amin bo'ldik.